Assalomu alaykum, hurmatli kanalim obunachilari va mehmonlari. Sizlarni yana bir video darsligimiz orqali ko'rib turganimdan xursandman. Kanalimiz obunachilaridan tushgan talablarga binoan nukleik kislotalarga oid masalalarning yechimlarini o'rganamiz. Birinchi qism video darslik. Ushbu video darslik orqali siz DNKdagi komplementarlik qoidasiga oid bo'lgan masalalarning yechimlarini ko'rib chiqasiz. Tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshladik. 23-masala. DNKdagi birinci zanjir nukleotidlar ketma-ketligi berilmoqda. Bizning vazifamiz ikkinchi zanjirdagi nukleotidlar ketma-ketligini aniqlashimiz kerak. Buning uchun biz DNKdagi komplementarlik qoidasini bilishimiz kerak. Bunga oid ham bitta video darslik qilganmiz. Demak, DNKdagi birinci zanjirdagi nukleotidlar ketma-ketligini yozib olamiz. Komplementarlik qoidasiga ko'ra ikkinchi zanjirni yozamiz. Bunga ko'ra DNKda adenin nukleotidining qarama-qarshisi doim timin nukleotidi bo'ladi. Timin nukleotidining qarama-qarshisi esa adenin nukleotidi. Yoki sitozinning qarshisida guanin joylashgan bo'lsa, guaninning qarshisida esa sitozin nukleotidi joylashgan bo'ladi. Va mana shu tartibda qolgan nukleotidlar ketma-ketligini ham yozib olamiz. Demak, DNKdagi komplementarlik qoidasi mana shunday holatda bo'ladi. 30-masala. Bu masala shartiga ko'ra bizga DNKning birinchi zanjirdagi nukleotidlar ketma-ketligi berilmoqda. Biz mana shu zanjir asosida sintezlangan informatsion RNK nukleotidlar ketma-ketligini aniqlashimiz kerak. DNKda komplementarlik qanday bo'lsa, RNKda ham mana shu tartibda bo'ladi. Faqat birdan bir farqi RNKda timin nukleotid uchramaydi. Uning o'rniga uratsid uchraydi. Shuning uchun DNKdagi adeninning qarama-qarshisida RNKda uratsil nukleotid joylashgan bo'ladi. Timin bo'lmaganligi uchun. Qolgan holatlar bir xil. Guaninning qarshisida sitozin yoki sitozinning qarshisida guanin joylashgan bo'ladi. Timinning qarama-qarshisida esa adenin nukleotidi joylashgan. Faqat birdan bir farqi mana shu informatsion RNK tarkibida timin nukleotidining o'rniga uratsil joylashganligi bilan farq qiladi. Qolgan jihatlari bir xil bo'ladi. 32-masala. Bu masala shartiga ko'ra bizda DNKning birinchi zanjiri berilmoqda. Bizning vazifamiz ikkinchi zanjir asosida sintezlangan informatsion RNK nukleotidlar ketma-ketligini aniqlashimiz kerak. Bunga ko'ra, birinchi zanjir asosida biz ikkinchi zanjirni aniqlab olamiz. Ya'ni yuqoridagi komplementarlik qoidasiga binoan, ya'ni sitozin qarshisida guanin yoki adenin qarshisida timin, timin qarshisida adenin kabi komplementarlik qoidasiga binoan. Endigi navbat informatsion RNKdagi nukleotidlarni topishimiz kerak. Bunda nusxa, ya'ni matrisa vazifasini DNKning birinchi zanjiri emas, ikkinchi zanjiri bajaradi. Ya'ni ikkinchi zanjir asosida sintezlangan informatsion RNKni ketma-ketligini mana shu tartibda yozib olamiz. 89-masala. Ushbu masalada DNKda adenin nukleotidi 28% ekanligi bildirilmoqda. Bizning vazifamiz qolgan nukleotidlarning foizini aniqlashimiz kerak. Agar DNK tarkibida 4 xil nukleotid bo'ladigan bo'lsa, demak adenin qarama-qarshisida doim timin bo'ladi. Bu degani adenin nukleotidlarga timin nukleotidlar foiz jihatdan teng. Ya'ni adenin 28% bo'lsa, timin ham 28%. Ikkalasi umumiy birgalikda 56% bo'ladi. Qolgan nukleotidlarni, ya'ni 56%dan qolgani 44%ini guanin va sitozin tashkil qilgan. Ya'ni har birining ulushi 22%dan bo'lgan. Guanin va sitozin 22%dan ekan. Nukleotidlarning foiz tarkibi mana shunday ko'rinishda bo'ladi. 90-masala. Ushbu masala shartiga ko'ra bizda DNK tarkibida guaninlar 20% ekanligi bildirilmoqda va ularning soni 2 ekan. Bizning vazifamiz DNKdagi umumiy nukleotidlar sonini aniqlashimiz kerak. Demak, DNKda guanin 20% bo'lsa, sitozin ham unga komplementar 20% bo'ladi. Ikkalasi umumiy birgalikda 40%ni tashkil etadi. Qolgan 60% esa adenin va timin bo'lgan. Ya'ni har biri 30%dan bo'lgan ekan. Masalada biz nukleotidlar tarkibini topishimiz shart emas edi, lekin sizda boshlang'ich ko'nikmalar hosil bo'lish uchun buni biz amalga oshirib ko'rsatdik. Asosiy vazifamiz DNKda umumiy nukleotidlarni topishimiz kerak. Buning uchun biz proporsiyadan foydalanamiz. Demak, proporsiyamiz quyidagicha. DNKda 20% guanin bor.
va u umumiy nukleotidlarda 200 ta teng ekan. Ya'ni 20% 200 ta bo'lsa, umumiy 100% nukleotid nechta? Degan holatda biz proporsiya tuzamiz. Proporsiyani ishlashda diagonaldan foydalanamiz. Ya'ni x ning diagonalida bizda 20% joylashadi. 20 shuning uchun maxrajga tushadi. Bunga qarshi diagonaldagi 100 bilan 200 ko'paygan holatda suratga chiqadi. Proporsiyamiz ishlaydigan bo'lsak 1000 chiqadi. Demak, DNK tarkibida umumiy 1000 ta nukleotid bo'lgan ekan. Komplementarlik qoidasiga masalalarimiz hozircha shulardan iborat edi. Ushbu masalalarga oid bilimingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, Telegram kanalimizga o'tib, qolgan masalalarni ishlab bilimingizni sinab ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Navbatdagi video darsliklarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.